Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga kardio magnel tabletkasi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, kardio magnel tabletkasi farmakologik xususiyatiga ko'ra, ya'ni ta'sir etishiga ko'ra, qonni suyultiruvchi va yurak faoliyatini normallashtiruvchi dori vosita hisoblanadi. Demak, kardio magnel tabletkasini qo'llanilishi. Birinchi, beqaror stenokardiya kasalligida qo'llaniladi. Bundan tashqari o'tkir miokard infarkti kasalligida va miokardning ikkinchi marta yana qaytalanmasligi uchun, masalan, sizda miokard qaytalangan, birinchi marta o'lib o'tdi. Ana shuni ikkinchi marta yana bo'lmaslik uchun qonni suyultirib yurish uchun ya'ni kardiomagnel tabletkasi qo'llaniladi. Bundan tashqari qon aylanishi buzilganda va bosh miyada qon aylanishi, ya'ni buzilishida, ya'ni qon yaxshi aylanmaslik holatlarida va operatsiyadan keyingi tromboz holatlarida, ya'ni qon tomiri tromb bo'lganda qabul qilinadi. Va bundan tashqari aorta koronar shunt yurakka qo'yilgandan keyingi holatlarda kardiomagnel ichib yurishlar kerak. Bundan tashqari yurak qon tomir kasalliklari va yurak sanchiqlari va qonni suyultirish maqsadida qo'llaniladi. Endi mana shu kardiomagnel tabletkasini qabul qilish usuli va dozalari haqida ma'lumot berib o'taman. Kardiomagnel ovqatdan oldin yoki ovqatdan keyin 1 soat ya'ni o'tgach bitta tabletka qabul qilinadi, ya'ni kechga uxlashdan oldin. Endi mana shu kardiomagnel tabletkasini qo'llaganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'taman. Birinchisi, jig'il don qaynashi, qorinda og'riq bo'lishi, qon bosimining tushib ketishi, agar kunlik yana doza miqdoriga amal qilmas, ya'ni ko'p qabul qilsa, qon bosimi tushib ketishi mumkin. Bundan tashqari qonda qand miqdori kamayib ketishi, gemoragik vaskulit va midak ichak sistemasidan qon ketishi, agar mida ichak shilliq qavati yallig'langan bo'lsa yoki gastrit bo'lsa, qon ketishi mumkin. Shu gastritingiz bo'lsa, buni doktor va shifokor bilan yana maslahatlashib, keyin qabul qilishingiz kerak. Gastritda juda ham xavfli bu. Bundan tashqari kolit va uyqusizlik kabi nojo'ya ta'sirlarga ega. Endi mana shu kardiomagnel tabletkasini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot berib o'taman. Birinchisi, o'sha preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi. Ikkinchisi, mida ichakdan qon kelish holatlarida, gastritda mumkin emas, gemofiliya kasalligida ham o'sha qon ketganda to'xtovsiz, ya'ni qon ketishda mumkin emas. Gemofiliya o'sha bilmaganlar uchun, masalan, qon ivimasligi ya'ni kasallik hisoblanadi. Biron joyingiz kesilsa to'xtamasdan qon chiqib ketadi. Ya'ni qon ivimaydi, o'sha tromb hosil bo'lmaydi, ancha ya'ni yara hosil bo'lmaydi, sizni tilingizda aytadigan bo'lsak, gemofiliya mana shunday kasallikda ya'ni mumkin emas. Sababi o'zi qoni suyuq, gemofiliyada suyuq. Yanada bu dorini bersangiz, yanada suyulib ketadi. Juda ham og'ir ahvollarga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari vitamin K organizmda defitsit yoki kamayganda mumkin emas. Defitsit bo'lganda va o'tkir mida yarasida va og'ir buyrak yetishmovchiligida, homiladorlik va emizish davrida mumkin emas. Masalan, homilador bo'lsangiz, homilangizga yana ta'sir etib, homilani qonini suyultirib yuborish mumkin. Emizayotgan bo'lsangiz, emizayotgan bolangizni o'sha qonini suyultirib yuborish mumkin. Bundan tashqari bolalar va 18 yoshdan kichiklarga ham tavsiya etilmaydi va bronxial astmada ham qabul qilish mumkin emas. Eslab qoling, bronxial astmasi bor insonlar. Bundan tashqari kardiomagnel haqida qo'shimcha ma'lumotlar. Kardiomagnel preparati bilan qonni suyultirish bilan yana birga yurakni o'sha davolovchi, erituvchi yana vosita hisoblanadi. Kardiomagnelni 75 mg li, 150 mg li dozalari bor. Buni aptekadan ya'ni so'raysiz. 75 mg dozasini qabul qilganingiz, ya'ni ma'qul. 150 mg li dozasi esa bu kasallikning o'tkir davrida qabul qilinadi. Boshqa oddiy holatlarda 75 mg dozasini qabul qilgan ma'qul. Yani bir preparat yana qo'shimcha yana og'ir qoldiruvchi va yallanishga qarshi isitma tushiruvchi ta'sirga ham ega. Bundan tashqari preparat qondagi qand miqdorini tushiradi. Qandli diabet bor insonlarda ya'ni qabul qilishlari mumkin, lekin qondagi qand miqdori past bo'lgan yanida preparatni qabul qilishni to'xtatish kerak. Masalan, qoningizda qand miqdori pastmi, qabul qilmang. Masalan, siz insulin olgansiz, qoningizda qand miqdori tushib ketdi. Mana shunday vaziyatda kardiomagnel ham olsangiz, bu qand miqdorini yanada tushiradi. Va bundan tashqari qon bosimi juda ham past yuradigan insonlarda kardiomagnel tabletkasini qo'llash mumkin emas. Demak do'stlar, kardiomagnel tabletkasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang, salomat bo'ling.